pam palam pam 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 palam pam pam. To'xta, bu qanaqa yozuv? Yangi versiyaga o't 20.40.27 bo'lishi kerak edi. Mayli, bu yoqda yo'q. Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan bugun men Zervix o'z bugungi videoga xush kelibsizlar. Bugun biz Minecraft 26.40.27 ko'ramiz. Hop, pastga tushish kerak. Hop, birinchi navbatda biz hozir pastga tushamiz va mana bu yerdagi narsalarni ko'rsak. Birinchi navbatda bizga yangi daraxt turi, ya'ni oq daraxtga o'xshagan yangi daraxt qo'shilibdi mana. Va uning har xil rangli barglari bor ekan. Olov rang, qizil va sariq. Yangicha taxtalar ham qo'shilibdi. Hop, va jullik. Nima? Rostdan hammi? Bu anchadan beri kutilgan narsa-ku. Junlik narsalar, ya'ni zinapoyalar. Vop, har xil rangi bor. Yo'q, rostdan bu o'shalarmi? Yarimtalik junli bloklar. Vau! Bu versiyani qaydan topaman desangiz, Chrome'da, ya'ni Chrome'da turibdi. Minecraft 26.40.27 deb yozsangiz birinchi saytga kirib topib olishingiz mumkin. Va yangi narsalar, yangi biyom qo'shilgan. Bu andaqaga yangi biyom qo'shilgan. Hozir to'xtab turinglar, yana bir ikkita narsa qo'shilgan. Hozir sizlarga obzor qilib beraman. Ularni hozir inventardan olib beraman sizlarga. Hop, mana bu yerdan mana bu yerdan yangi o'simlik ham qo'shilibdi do'stlar. Hop. Va yangi narsalar ko'p qo'shildi. Biz kutgan narsalar ham qo'shilibdi, ya'ni mana bunaqa junli zinapoyalar va junli yarim bloklari. Mana shunaqa yangicha o't bilan mana shunaqa qo'ziqorin chiqibdi. Bundan sho'rva qilsa bo'lar ekan, lekin men hali qilib ko'rmadim. Yangilanish sizga yoqqan bo'lsa, sizlar bilan bugun men Zervix o'z bo'ldim. Bugungi video shu narsalardan iborat edi. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'linglar. Xayr!